Yaxshi yigit o'tiring, tashab qo'yaman. Hozir ayollarga nima bo'lgan? Yo'lingizdan qolmang, uylanganman, xotinimni sevaman, hamma. Yonda o'tirdim, kuya ko'rib qolsa parvardacha tuzlaydi-da. Anos qilmang, o'tiring, sizda pohlavon yigit yolg'iz yursa gunoh bo'ladi. Yo'q, kaptarcha o'zingiz ketasizmi, milisa chaqiringmi? Men poknomni bulg'ab qo'yadigan erkaklardan emasman. Bunichanligi yo'q deyish muncha qiyin. Voy, shunday shirin yigit, issiqda erib ketmasin dedim-de. Yig'di, bo'ldi, bardoshim tugadi. Kansaneringiz bormi? Bunaqa uloq joyga nima keldik? Meni uyim bu yerda emas-ku. Vietnamga 2 kishilik sayohatga yoki 15 ga yoki naqd pulga nima deysiz? Jon deyman. Unda qanday official profilimga o'tasiz deb podpiska bo'limidagi 96 ta sponsorlarga podpiska bo'lasiz va profilimdagi ssilkaga kirib, Telegramdagi atigi 10 ta homilaga obuna bo'lsangiz bo'ldi. O'shanda Vietnamga 2 kishilik sayohat, 14-15 tillalar va 30 dan ortiq boshqa qimmatbaho sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Ye, onalarning hamsi o'zi bitta tovoqdek bir bola bo'lsam, qaylardan menga bitta gapat qoldi bu deysam? Dardim men emas, Given reklama qilish ekanda. Nima menda halol pok insan bunichan chutchilar qo'shovida qolib ketganman. Evil sirqov.